Turmush o'rtog'im janjallashib qolsak, uradilar. So'nggisi bizda o'zgacha yaqinlik bo'ladi. Ular bu sevgi va shahvat shunaqa bo'ladi dedilar. Bu sevgimi? Va men bundan qiynalyapman, lekin ajrasha olmayman, farzandlarim bor. Voy, hech qachon tugamaydimi bizda? Hozir sizga maksimal sabrimni jamlab, adekvat va oson tushuntirishga harakat qilaman. Qarang, kalta yeyishingiz va bu prosess o'zi, bu zo'ravonlik. Siz zo'ravonlik qurbonisiz, turmush o'rtog'ingiz zo'ravon. Va zo'ravon sizni qurbonni kaltaklayotganda sizda ham, unda ham stress bo'ladi va stress jarayonida sizlarda organizmingizda kortizol gormoni oshib ketadi. Yarashish vaqtida esa sizlarda oksitotsin, endorfin va dopamin gormonlari ajralib chiqadi va bular hammasi birgalikda euforiya, ya'ni juda ham yengillik va xursandchilik hissini uyg'otadi. Qarabsizki, sizlarda mana shu kortizol ishlab chiqmasa, sizlarda mana shu euforiya holati yuzaga kelmaydi. Ya'ni sizda ham, eringizda ham bir-biringlarni sevishinglar, o'sha yaqinlik sodir bo'lishi uchun o'sha katta stress, janjal va kaltaklanish kerak bo'lyapti. Bu esa sizda ham, unda ham mana shu nosog'lom qaramlikni, zavisimostni yuzaga keltiryapti. Shuning uchun afsuski, bu sevgi emas, balki juda ham nosog'lom, zo'ravonlikka asoslangan hissiy qaramlikdagi munosabatlar. Aslida hech qachon davomiy kaltaklanib kelayotgan ayollarga u yoki bu tavsiyalarni bera olmayman, chunki navbatdagi tavsiyamni men qo'llayman deb aytganingizda, o'sha hayotdan ko'z yumib bo'lishingiz xavfi juda ham yuqori. Shuning uchun bu vaziyatdan chiqib ketish uchun ham iltimos obuna bo'lib oling go'zalim va sog'lom munosabatlarga o'tishga harakat qilamiz sekin. Birinchi navbatda o'zingiz bilan sog'lom munosabatlarga. Iltimos.